hozir internetda dahshat narsa o'qib qoldim, sizlarga ham ilindim eshitinglar ayni haqiqat muloyim bo'lsang latta ekan deyishadi qo'l bo'lsang bemehr toshga chiqarishadi ilmdan gapirsang amal qil oldin deyishadi amal qilsang oldin yaxshilab dinni o'rgan deyishadi biddiyatlarni tark qilsang vahobiyga zikrlarni ko'paytirsang sufiyga chiqarishadi maqtasang maddoh bo'lasan tanqid qilsang ichi qoraga aylanasan haqni gapirsang o'rnimas deyishadi indamasang qo'rqoqqa chiqarishadi boy bo'lsang haromdan topgan kambag'al bo'lsang dangasa bo'lasan odamlar shunday birodar ular baribir gapirishaveradi gapirishaveradi ular baribir tinch qo'yishmaydi ular baribir rozi bo'lishmaydi sen ularga ko'p ham ahamiyat berma sen seni yaratganni rozi qilishga urin senga haqiqiy bahona yaratgan yegam beradi